Raqsni o'rganish uchun, raqsga tushish uchun talantli, ya'ni iste'dodli bo'lish shartmi? Albatta, bo'lsa, bu nur ustiga a'lo nur. Lekin har bitta odam, har bitta raqsni ijro qilishni istagan inson raqsga tusha oladi va o'rgana oladi. Ko'pgina harakatlar, ko'pgina mashg'ulotlar orqali hattoki o'sha talantli o'quvchilarni, ya'ni talantli raqqoslarga tenglashish ham erishishi mumkin. Albatta, faqatgina repetitsiya, faqatgina shug'ullanishlar orqali.